Izuna Uchiha va Madara Uchiha ikki aka-uka O'zmanga ko'sharinganini uyg'otganidan so'ng Uchiha klani ustidagi nazoratni butunlay o'z qo'liga olishdi va yetakchi sifatida Madarani tanlashdi. Ammo animeda Izuna va Madara O'zmanga ko'sharinganlarini qanday qilib uyg'otishgani haqida to'liq ma'lumot yo'q. Lekin shunisi aniqki, birinchi bo'lib Madara O'zmanga ko'sharinganini uyg'otgan. Madara O'zmanga ko'sharinganini otasining o'limidan so'ng, ya'ni otasining o'limiga chidolmaganidan uyg'otgan degan taxminlar ham bor. Izuna esa O'zmanga ko'sharinganini o'zining eng yaqin do'stining vafotidan so'ng uyg'otgan degan taxminlar ham bor. Lekin yana bir qiziqarli taxmin bor. Bu taxminga ko'ra, Madara va Izuna eng yaqin do'stlarini o'rmonga chaqirishgan va o'sha o'rmonda o'z do'stlarini o'ldirishgan va shu orqali Mangyoku Sharinganlarini uyg'otishgan. Biz Madara qanday qilib o'z Mangyoku Sharinganini uyg'otganini ko'rmagan bo'lsak-da va buni bilmasak-da, u qanday qilib oddiygina bir tamoyillik Sharinganini uyg'otganini yaxshigina eslaymiz. Madara va Hashirama juda ham yaqin do'st bo'lishgan. Hattoki ular birgalikda tinchlik hukm suradigan davlat ham qurishmoqchi bo'lishgan. Ammo afsuski ularga otalari va ukalari xalal berishgan. Buni ko'rgan Madara o'zining hamda Hashiramaning buyuk bo'lgan orzularidan voz kechib, hamda o'zining eng yaqin do'sti Hashiramani o'ldirishga tayyorligini tan olgan holda ilk bora o'zining bir tamoyillik Sharinganini uyg'otgan. Bir-birimizni qalbimizga qarashdan boshqa foyda yo'q. Keyingi uchrashuv jang maydonida bo'ladi. Men Uchiha Madaraman. Ota, bunga qarang. Katta akamning ko'zlari. Senju haqida hech qanday yangi xabar olmagan bo'lsak-da, biz bu yerdan bo'sh qo'llar bilan ketmayapmiz.